Alpomish Media taqdim etadi. 6 fevral soat 19:00 da Xalqlar do'stligi saroyida dunyoga mashhur san'atkorlar, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Abbos Qosimov va uning do'stlari ishtirokida yurak zarblariga ohangdosh katta gala-konsert. Zarb Show. O'zbekistonda ilk bor Abu Bakar Silla, Afrika, Rakuy Dantsiger, AQSh, Jimmy Sutherland, AQSh, Notiq Shirinov, Ozarbayjon, Efi Tashpinarli, Turkiya, Sirojiddin Jo'rayev, Tojikiston. Shuningdek, dasturda Zulayho Boyxonova, Ravshan Komilov, Bahrom Nazarov, Dizayn jamoasi, Umidjon Ishonxo'jayev va Abbos guruhi ishtirok etadi. Telefonlar 90 962 00 44, 90 935 44 99. Jonli ijro va fonogrammadan foydalaniladi. Zarb Show.